Mana bu кухня miz. Premium klassdagi tanlangan narsalar. Buni qarang. Mana bu joyda ham va nihoyat bu obyektimiz topshirish jarayoni boshlangan. Mana bu кухня miz. Hammasi чётко. Lyustralar alohida, bu tanlangan. Спецзаказ. Uyni egasi o'zi tanlagan. Mana bu joyda ham mana bu kattakon lyustra, mana bular hammasi premium klassdagi tanlangan narsalar. Bu zalimiz. Bu ham bitta. Hammasi чётко. Qani? O. Ana. Ana bayram. O, ikki xil yonadi-ku. Nasib bo'lsa, tez kunlar, tez kunlar. Ayrim sabablarga ko'ra bu obyektimiz ancha kech qoldi. U sabablarni ham hali videoda aytamiz. Necha pul ketishini ham aytamiz hammasini. Mana buni qarang. Mana bu hozir mana bu yerga раковина lar kelgan. Buni montaj jarayoni bo'ladi. Montaj bo'lgandan keyin yana alohida videosini qo'yamiz. Так, откос lar bo'lgan. Mana bu xonada lyustrasi qolibdi. Lyustrasi mana. Mana bu спальня. Mana bu yoqda уже bularni o'rnatgan. Santexniklarimiz hammasini чётко qilib, bu shkafcha, bu tomonda mana dush, hammasi чётко. Идеально. Xuddi shunday.